Nima qildingiz? A? Nima qildingiz? Bugun больница dan ketishdan oldin pomadani qo'ydim. Keyin yana ustidan pomada qo'yib, тушь lar qo'yib, bunday kipriklarimga qo'yib, minnatlarimga qo'yib ketdim. Keyin bunaqa qo'ydim. Qayerga bordingiz? Qayerga bordingiz? Doktorga. Nimaga doktorga bordingiz? Anaqa opamda qizi tishi oldirib keldik. Tishlarini ham. Замазка qo'ydirib keldik. Shokoladlar yeyaversangiz siz ham. Bu vafli shokolad emas. Shokolad emasmi? Maktab tugadimi? Ertaga borsa bo'ldi-da, 90 kun. 90 kun. Lagerga berib yuboraman endi siz 90 kun. Nimaga? Qishloqqa ketaman. Qishloqda. Chirkinim oqib, keyin sentyabrda kelaman. Voy, o'zi chirkiningiz oq. Продленка bor. Продленка ga kirasiz. Bormayman. Nimaga? Opangiz yolg'iz qoladimi bitta? Opangiz yolg'iz qoladimi bitta? Yo'q, ular ularga ketishadi. Yo'q, a. Sizga qarab o'tirishadi shu yerda. Aha. Asal qizim mana, Shakar qizim qizim mana. mana. Do'lta qizim mana. Men do'lta emasman. Ha? Men do'lta emasman. Nimasiz? Qaymoq qizim mana. Shirin akammi? Ha? O'ziga o'xshab. Men qoraman. Yo'q, oppoqsiz. Oppoqsiz. Mana, mana qo'limdagi oppoqsiz mana. Qo'lingiz oq, men qoraman. Yo'q, oppoq. Ko'rsatasiz. Yechimda sochlarni qaranglar uni. Quloch quloch sochlar. Zumradxon. Zumradxon matematik filmini bilasizmi? Hı. O'shanda Zumradxon sochlaridan. Kipriklari ham uzun uzun. Тушь qo'ydim-da. Ey, qani? Mana. Yehe. Rosa o'zizni qo'yibsiz a bo'lmasam bugun. Hı. Tegmang narsalarimga endi. Hı? Narsalarimga tegmang. Nimaga? Shundayga. Yana har kuni kechasi bo'yanib yotaman. Ayda, men o'ylayapman. Keyin nima qilaman? Keyin nima qilaman? Ularsiz. Bunday qilib yechirasiz. Uyib olaman.